Aziz do'stlar, aziz o'zbek xalqi. O'tgan yil hammamiz uchun qiyin yil bo'ldi. Lekin kelgusi yil COVID-ga qarshi vaksinalar paydo bo'lishi bilan umid va oddiy hayotga qaytish yil bo'ladi. Sizni o'zbek to'glari kutmoqda. Ular yurtingizni sevib qolgan fransuz sayyohlarini ham kutmoqda. Kelgusi yil bu yerda Fransiya yordami bilan bostonlik kurortining qurilishi boshlanadi. Желаем всем нашим узбекским друзьям счастья и здоровья. Да здравствует узбекско-французская дружба!